Rahmonir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana xudo xohlasa, inshaalloh men Turkistondan Qizilordaga qarab ketayotsam, mana o'zimizdan Tojikistondan Tojikiston Pappesh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh, Hojibo. Шумо аз куҷо? Ва раҳматуллоҳи ва баракату ва мағфирату. Ман ай ноҳияи Данғара, насиб боша, сафаро ба хизи Россия. Шумо Хатлонская область, Qo'rg'ontepa rayoni, Dang'ara, ha? Ha, Danғарасы, Данғара. Номаш чӣ? Номам Ҳоҷи Тоҷиддин. Hoji Tojiddin. Dang'ara аз куҷош? Данғара ай насиб боша, ай назди хонаҳои ҷаноби олӣ муҳтарам президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамуҷо наздики аваё. Xudo xohlasa, inshaalloh safaringizni bersin, omadingizni bersin. Mana Tojikiston bayrog'i. Man xudo xohlasa, mana Allohning uyiga ketyapmiz. Umraga niyatda chiqqandik. Shu odam yo'lda uchrashib qoldi. Mana Qizilo'rdagacha mana olib borib qo'yaman. Aytgan joyingizgacha dedi. Endi xudo xohlasa, inshaalloh kech bo'lib qoldi. Mana Alloh nasib qilsa. Shu odam bizni hurmat qilsa, Alloh taolo insonni hurmat qilsin. Alloh taolo shu bandasi bizga bir beribdi, joyini Alloh taolo to'ldirsin, ming bersin, barakasini bersin. Iloyim sog' salomat, esalomat shu safariga yetib olsin. Shuni ham topganiga Xudo o'zi baraka bersin Hoji boboni. Сафарҳои шуморам Худо Сафарингni omadini bersin, amin. Соғу саломат бирем ба Amin. хонаи Худо, Amin. соғу саломат ба пеши аҳли байтуна Amin. бираем. Омин ё Рабб. Allohu akbar. Alloh.